yurtimiz florasi xilma xil botaniklarimizning ta'kidlashicha ayni paytda mamlakatimiz hududida 4375 xil o'simlik turi mavjud ularning nodir namunalarini saqlash ilmiy tadqiqit qilish borasida fanlar akademiyasi qoshidagi botanika instituti olimlari istiqbolli loyihalar asosida izlanishlar olib borishmoqda institutdagi tarkibida 1.5 milliondan ortiq namunasi bo'lgan gerbariy dunyodagi nufuzli 20 talikka kirgan prezidentimiz tomonidan kuni kecha imzolangan o'zbekiston respublikasi fanlar akademiyasi botanika instituti faoliyatini yanada takomillashtirish to'g'risidagi qarori soha rivoji bilan bog'liq qator masalalarga yechim topishda muhim hujjat bo'lib xizmat qiladi davlatimiz rahbarining o'zbekiston respublikasi fanlar akademiyasi botanika instituti faoliyatini yanada takomillashtirish chora tadbirlari to'g'risidagi qarori institut tarixida yangi sahifa ochdi endilikda ushbu dargoh o'zbekistonning tabiiy o'simliklar xilma xilligini o'rganish sohasidagi yagona davlat ilmiy muassasasi maqomiga ega bo'ldi qarorning asosiy mazmuni tabiiy floramiz bo'yicha olib borilayotgan ilmiy tadqiqotlarni sifat jihatdan tubdan takomillashtirish o'zbekiston respublikasida noyob botanik kolleksiyalarning saqlash sharoitlarini yaxshilash hamda botanika institutining moddiy texnika bazasini mustahkamlashga qaratilgan botanika institutida floraning nodir namunalari bisyor bu yerdagi noyob ilmiy obyektlardan sanalgan markaziy gerbariy endilikda o'zbekiston milliy gerbariysi deb nomlandi qarorda milliy gerbariyning ilmiy tadqiqot faoliyatini rivojlantirish ikki ming o'n sakkizinchi ikki ming yigirmanchi yillarga mo'ljallangan yo'l xaritasini ishlab chiqish belgilangan qarorda markaziy o'rinni orunlu... avvalo in institutning markaziy gerbariysi ya'ni noyob kolleksiya bir ming sakkiz yuz qirqinchi yildan boshlab o'zbekistonning o'rta osiyo va yondosh bo'lgan hududlardan to'plangan va hozirgi kunda bir million besh yuz mingdan ortiq bo'lgan namunalarni saqlab kelayotgan markaziy gerbariyga ge, milliy gerbariy maqomini berish milliy gerbariy uchun in institut laboratoriyalari va botanika muzeyi uchun yangi zamonaviy bino qurish hamda botanik tadqiqotlarning markaziy qismini egallab keladigan o'zbekiston florasidagi kamyob yo'qolib borayotgan endem o'simlik turlarini o'z ichiga oladigan qizil kitobning yuritish jarayonining ilmiy qismini fanlar akademiyasining vakolatiga o'tkazish belgilangan ayni kunlarda institut olimlari dunyo florasidagi qayd etilmagan yangi o'simlik turi ustida ilmiy izlanishlar olib borishmoqda ushbu noyob tur ham kelgusida milliy gerbariy tarkibini boyitadi ikki ming o'n ikkinchi yilda farg'ona vodiysining chodoqsay havzasining yuqori qismidagi betagalik maydonlarida olib borilgan tadqiqotlar bu hududda soyabon guldoshlar oilasiga mansub bo'lgan hali fan uchun noma'lum bo'lgan o'simlik turini bor ekanligini ko'rsatdi bu jarayon shunday murakkab kechdiki ikki ming o'n ikkinchi yilda to'plangan davlat tadqiqotlari davomida yig'ilgan ma'lumotlarni tahlili aynan ikki ming o'n sakkizinchi yilda o'sha davrda terilgan gerbariy namunalari hozir shu mazkur oilaga tegishli bo'lgan va fan uchun yangi bo'lgan o'simlik turi ekanligini ko'rsatdi bu boradagi tadqiqotlar moskva davlat universitetining botanik olimlari bilan birgalikda olib borilmoqda qarorga binoan noyob o'simliklar turlari kadastri va monitoring laboratoriyasi o'zbekiston florasi laboratoriyasi hamda botanika muzeyi tashkil etiladi ilmiy tadqiqot faoliyatining samaradorligini yanada oshirish maqsadida institut tarkibidagi g'o'za sistematikasi va introduksiyasi laboratoriyasi issiqxona kompleksi genetika va o'simliklar eksperimental biologiyasi institutiga shuningdek anatomiya va sitoembriologiya daraxt va o't o'simliklari introduksiyasi hamda dorivor o'simliklar laboratoriyalari botanika bog'i tasarrufiga beriladi milliy gerbariya va botanika muzeyi uchun yangi zamonaviy bino ham bog' hududida qurilishi rejalashtirilgan belgilangan tartibda o'zbekiston respublikasida ishlab chiqarilmaydigan ilmiy jihozlar va uskunalar butlovchi qismlar dasturiy ta'minotlar va boshqa texnik vositalar 2021 yil 1 iyulgacha bojxona to'lovlaridan ozod etiladi ushbu qaror nafaqat botanika instituti balki yurtimiz ilm fani ijtimoiy iqtisodiy rivojlanishga salmoqli hissa qo'shishi kutilyapti